Shunaqa qilib ertalabgacha kutib ushladim-da, boru, bo'lmasa qochib yurardi bir oylab. Hozir. Alo. Ha, o'rtoq, yaxshimisan? Ha, rahmat, Xudoga shukur. O'zingga bu yordam kerak bo'lsa, aytaver, og'ayni. Ha, yo'q. Bo'pti, hop. Ish Boburga ham besh ketaman. To'g'risi. O'zi bir yildan beri ahvoli bir ahvol, yordamga muhtoj bo'lib yotdi. Lekin kunora telefon qilib, hol ahvol so'raydi. Hayronman. Yordam beray desam, yo'q, yordamni ham olmaydi. Man ham necha marta harakat qildim yordam beraman deb. Foydasi yo'q. Ha, shu-da. Shunga o'ylayapman hozir. San yordam berayotgan bo'lsang kerak. Ha, manimcha Farqi yordam beryapti. Hadi. Chunki u sandan boshqada yordam olishiga men ishonmayman. Nimaga desak, har doim sani gapiradi. Farruh yaxshimi? Farruh yuribdimi? Onam so'rayaptilar deydi. Akamdek bo'lib qolgan deydi. Shu institutga kelgandan beri sani gapiradi hozirgacha. To'g'risi, hasad ham qilaman masalan o'rtoqchiligiga. Aka-uka tutingansizlar, bilaman o'rtanglarga tusha olmaymiz, lekin ozgina bo'lsa ham yordamimiz tegsin. Hozir. O'zi bir yildan beri ahvoli bir ahvol. Chunki u sandan boshqada yordam olishiga men ishonmayman. Har doim sani gapiradi. Farruh yaxshimi? Farruh yuribdimi? Onam so'rayaptilar deydi. Bobur? Bobur? Hozir. Kim? Voy. Assalomu alaykum. Farruhjon O'zi bolam, yaxshimisiz? o'zim o'rgilay, yaxshimisan, bormisan? Rahmat, Xudoga shukr. O'zi yaxshimisiz? Ha, rahmat. O'rtog'im qani? Boburjon o'rtog'ing bozorda edi. Bozorda. Ha. Voy, Farruhjon bolam. O'rtog'ingni ishlari juda ham zo'r, yaxshi ketayotgan edi. Hamkorlari aldab ketishdi uni. Hamma narsasidan ayrilib, juda ham qiynalib qoldi bolam shu. Lekinchi to'xtab qolgani yo'q, Xudoga shukr. Bozorda arava itarib, rizqini terib yuribdi bolam shu. Qalay aka, charchamayapsizmi? O'ting. Sizni ishni o'tirasizda, beraveringlar bitta. Rahmat. Farruh. Zap kelib qolibsan-da. Qolganini uyda gaplashamiz, ikkalamiz. Bobur, xijolat qilyapsan-da. Sal ko'rib xursand bo'ldim, Farruh. Aka, bir daqiqa to'xtatib yuboring mashinani. Hozir. Kuttirib qo'ymadimmi? Ketdik, aka. Do'konga kirib chiqdingmi? Ha? Menga gazli suv olmadingmi? Voy, unutibman. Olib kelaman. Qo'ya qol, o'zim olib chiqay. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Aka, hozir chiqib ketgan yigit necha pul qarz bo'ldi? Yo'q aka, shart emas, o'zlari beradilar. Aka, aytavering, o'zim o'rtog'im. Menda bo'lmagan payt u ham to'lagan. Xo'p, 580 ming bo'libdi. Aha. Mana. Aka, keyin mana buni ham olib qo'ying. Kichikda bo'lib turadi, o'zi tushunasiz-ku. Bitta gazli suv ham olib beravering. Rahmat. Ha, endi ketdik. Keyin, ona. Onajon. Kir. O! Bolam, Ona, Farruh kelibdi iftorlikka. Farruhjon kelgan edi bolam. Ay bolajonim, ey, o'zim o'rgilaysandan, bo'ylaringdan. Haqiqiy o'rtog'ingda bu, Bobur. Endi xolajon, Boburjon ishlari yaxshi bo'ladi. Ilohim yaxshi bo'lsin. Xudo xolasa o'zim bilan Toshkentga olib ketaman. Man onajonimni yolg'iz tashlab ketolmayman. Bormading a? Rosa bir qaysar odam ekansan-da. To'g'risi Farruh, onajonim bir o'zlari. Otam bo'lganlarida ham boshqa gap edi. Endi ozgina sinov kelganda vatanimni onamni tashlab ketsam to'g'ri bo'lmas. Menga qara. Taklifim o'z kuchida. Bir o'ylab ko'r. Seni kutaman. Albatta boraman. San ko'rishga. Ha, aytgancha, onam senga non berib yuborgandilar. Ye. Bitta hidlab ko'r. Bunaqa mehr bilan tayyorlangan shirinliklarni unutib qo'yibman to'g'risi. Farruh, telefon qilganda ko'tarib tur. San sog'inaman do'stim. Sog' bo'l.